Abo, problemalar ham ko'paydi. Ha, og'ayni, nima bo'lyapti? Ha, problemalar. San o'ylayapman-da. Ha, qo'ying, siqilmang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Balki. Tushmasin ish tushsa agar boshiga chin do'stlari. Yuring, yuring, yuring. Sizga bir narsa. Chin do'stlari. Bir yoshlikda eslar o'ynamaymizmi? Ha, o'yin chiqadimi? Давай, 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 o'ynaylik. Bosh qotirmang. Tushsa bilarsan, chin do'stlar yo'lingda do'st Va yiqilgan jon. Ha, ko'rdingmi, o'ynaymiz dedim-ku. Bitta o'ynab ko'ring, har doim ham yutib bo'lmaydi buni. Bir kun bundoq, bir kun bundoq o'ynaychi siz. Xudo bersin. Ha, shu yerda ham olmadim kelmadi. Yana bir o'nta urinib ko'ring. Davlatingni borida. Ko'rdingizmi, og'ayni, yutdingizmi? Har nima, hamma narsa ham bittada o'xshab ketavermaydi, bittada yutuq chiqavermaydi. Har doim harakat qilish kerak. Balki keyingisida, balki undan keyingisida bittada taslim bo'lish kerak emas. Rahmat, og'ayni, boringizga shukur, ko'nglim ko'tarildi. Emotsiyasi boshqacha devardi. Boshqacha yoshlikda eslardik, bir. Unday do'stlar shuhrating uzoqdan payqaydilar, sovg'a salomlar olib har.